Qat qatgina qatlamaya qatlanadi yor yor. Qizni olib kuyov bolaya otlanadi ya yor yor. Feruz har doim chiroyli niyatli qiz, har doim aytaman. Taniganimga 15 yil bo'lgan bo'lsa, hammaga yaxshilik tilaydigan qiz. Alloh, ilohim, Feruzjonni baxtidan havas qilib, hamma qizlarimiz baxtini topib, chiroyli to'ylari bo'lsin. Qalbi chiroyli bo'lsa, inson hamma narsasi o'xshab ketaveradi, ishoninglar. Yo'limiz probka ham bo'lmadi. Tez keldik. Baxtingiz ham shunaqa bo'lsin. Amin. Rahmat. Haqiqat. U o'zi mard qiz, zo'r qiz. Kim kelin qilgan bo'lsa ham peshonasi